Шедеврларын давам эттирамыз. Мана бу голны тамаша кылыңга. Топ тепсам боладым. Ассаламу алейкум. Футвик яна эфирде. Бергамо ахли Гаскерини шогирдларга эхтиром көрсөтүштү. Lyon Chempionlar Ligasidagi navbatdagi sensatsiya sohibi. Bizga Farg'onaning Istiqlol klubi texnik direktori Ruslan Xudoydotov murojaat qildi. Jamoaga stadion berishmayotgan ekan. Shu kungacha hammasi yaxshi edi. Stadionda o'ynayotgandik. O'yinga kelyapmiz, bizni maydonga qo'yishmayapti. Hayron qoldik. Menimcha, ayrimlar pul ishlagisi kelib qolgan. 78 ming dollarga yaqin pulimiz ketgan. Kimga bormaylik, muammo hal bo'lmayapti. Xo'sh, yechim qanday? Demak, ketdik. Assalomu alaykum. Futvik yana efirda. Bu safar ham sizni qiziqtira olamiz degan umiddamiz. Boshlaymiz. Ilk mavzu Yevropa Chempionlar Ligasi. Bergamo ahli Gasperini shogirdlariga ehtirom ko'rsatdi. Chempionlar Ligasi chorak finalda yurishini to'xtatgan Atalantani shaharda mana bunday kutib olishdi. Biz umid qilamiz, Atalanta keyingi mavsumda ham barchaga yoqimli futbolni namoyish etishda davom etadi. Lyon Chempionlar Ligasidagi navbatdagi sensatsiya sohibi. Gvardiolaning Manchester City'sini 3-1 hisobida mag'lub etgan jamoa o'yindan keyin kiyim almashtirish xonasida mana bunday xursandchilik qildi. Barcelona esa Bavariyadan qay tarzda sharmandali yengilgandan xabaringiz bor. O'yindan oldin Frenki De Jong va Usmon Dembele'ning kayfiyati chog' edi. O'yindan keyin esa Barsa kiyim almashtirish xonasida mana bunday holat hukmron edi. Keyingi bosqichga chiqqan Paris Saint-Germain'ga esa mashg'ulotlardagi mana bunday holatlar yordam bergan bo'lsa ajab emas. Neymar va Ander Herrera'dan shedevr. Шедеврларын давом эттирамиз. Димитрий Пайет жамоаси машғулотларда мана бундай трюк кўрсатди. Бразилияда эса дарвозабонлар машғулотларни мана бундай ўташяпти. Borussiya Dortmund yoshlar jamoasida Manuel Ferrai ismli iqtidor egasi bor. Unga grand jamoalar og'iz sola boshlashgan. Arziydi. Uning mana bu golni tomosha qilinga. Navbatga turinglar, grandlar. Kim ochdi savdosini boshlaymiz. Bizga Farg'onaning Istiqlol klubi texnik direktori Ruslan Xudoydotov murojaat qildi. Jamoaga stadion berishmayotgan ekan. Biz albatta u kishini tinglab ko'rdik. Voqeani esa davom ettiramiz. Ya'ni ikkinchi tomonni ham eshitish niyatimiz bor. Balki ikkinchi tomon o'zi bu video lavhani ko'rgandan keyin rasmiy yoki norasmiy munosabat bildirar. Rejamizda Farg'onaga safar qilish ham bor tez orada. Demak, ketdik. Assalomu alaykum, zdravstvuyte. Zdravstvuyte. Значит, что Muammo qayerdan paydo bo'ldi? Nima uchun u hal bo'lmayapti? Bir boshdan gapirib bersangiz. Преграда есть. Значит, команда Yosh jamoamiz Farg'ona viloyati hokimi tashabbusi bilan 4 yil avval tashkil etilgan edi. Avvalgi 1-ligada mana hozirda Pro ligada qatnashyapmiz. Bilasiz.
U yerda Farg'ona futboli yetakchi sobiq futbolchilari ishlashyapti. Sergey Lebedev, Anvar Berdiyev. Men ham xabaringiz bor, Neftchida ishladim. 21 yil texnik direktor lavozimida. Barchamiz Istiqlol klubidamiz. Shu kungacha hammasi yaxshi edi. Stadionda o'ynayotgandik, lekin nima uchun hozir bu muammo yuzaga keldi bilmayman. Ijara haqini to'la deyishyapti. Har bir o'yin o'tkazish uchun pul to'lashimiz lozim ekan Istiqlol stadioniga. Lekin shu paytgacha bunday bo'lmagandi-ku. Ha, ijara haqi to'lamay o'ynardik. Biz bu stadion chimini yaxshi holatda ushlab turish uchun, o'rindiqlarni yangilash uchun pul berganmiz. 78 ming dollarga yaqin pulimiz ketgan. Stadionni yaxshi holatda saqlab turishga ko'maklashardik. Menimcha, bu yerda gap shundaki, ayrimlar pul ishlagisi kelib qolgan. O'yinga kelyapmiz, bizni maydonga qo'yishmayapti. Hayron qoldik. Shartnoma tuzyapmiz, ikki tomonlama kelishuvga erishdik, lekin aynan o'yindan oldin bizga maydonga chiqishga ruxsat berishmadi. Biz avvalgidek stadionning holatiga ko'maklashishni va'da bergandik. Stadion direktoridan so'rasak, aniq javob yo'q. O'ynamaysizlar, tamom. O'ynagingiz kelsa, ijara pulini to'lang. Kim stadion uchun javobgar? Kimning balansida u? Viloyat hokimligi qoshidagi bo'limga qarashli. Ularga borsak gaplashishadi, muzokara o'tkaziladi, biroq keyin go'yo shartnoma yo'qolib qoladi. Qandaydir tushunarsiz holat. Kimga bormaylik, muammo hal bo'lmayapti. Neftchi, Istiqlol, Iftixor jamoalari shu stadionda o'ynamoqchi edik. Lekin stadion uchun bir o'yinga 25 million so'rashyapti. Shunda Neftchi o'z stadioniga ketdi. Iftixor Oltiariqqa. Biz esa Teshiktog'ora qarshisida qoldik. Biz ijara puli to'lay olmaymiz. Biz xususiy klubmiz. Shundoq ham hokimlikdan umuman yordam so'ramaymiz. Byudjet pullarini ishlatmaymiz. Mayli, stadionni yaxshi holatda saqlab turishga ko'maklashamiz. Lekin har o'yinga buncha ijara puli to'lashga imkonimiz yo'q. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bizni tushunib peshvoz chiqdi. Ayrim kamchiliklarimizni tuzatishga yordam beryapti. Bir paytlar Qo'qon 1912, Andijon va Navbahor stadionlari ta'mirlanayotganda ular o'yinlarni Istiqlol stadionida o'tkazdilar va har bir o'yinga ijara puli to'ladilar. Menimcha, ularga mana shu pullar yoqib qolgan ko'rinadi. Bizdan ham pul talab qila boshlashdi. Bu to'g'ri emasmi? Keling, ular tomonidan qarab ko'raylik. Bu oddiy qoida. Ular sizdan ijara puli olishadi va stadion xarajatlarini qoplashadi. Bu to'g'ri emasmi? Nega faqat bizning hisobimizdan? Axir faqat biz-ku u yerda o'ynamoqchi bo'layotgan. Yana biror klub bo'lganida edi. Neftchi, Turon, Qo'qon 1912, hammasining o'z bazasi, maydoni bor. Biz esa yolg'izmiz. Men sizlar o'ynayotgan va mashg'ulot o'tkazayotgan stadion holatidan biroz xabardorman. Maydoningiz ahvoli juda yomonligini bilaman. Keling, dangalni ayting. Aynan nima xohlayapsiz o'zi? Stadionni bizga berishsa deyman. Hokimlik bizga ko'mak bersa bu borada. Stadionni o'zimiz yaxshi holatda saqlab turamiz. Evaziga biz u yerda o'yinlarni o'tkazsak bo'ldi. Hokim holatdan xabardormi? Men bilmayman. Hokimga va boshqalarga chiqish, uchrashish imkoni bo'lmayapti. Biz tomondan kimdir hokimga chiqqanmi, yo'qmi bilmayman. Ular umuman futbolsiz qolishi mumkin bu ketishda. Siz o'z stadioningizni qurish haqida o'ylab ko'rganmisiz? Istiqlolni klub rahbarlarining o'zi qurgan. Aniqrog'i ular qurilishga qanchalik hissa qo'shganlarini aniq bilmayman. Balki biror ulush qo'shgandirlar. Stroy Montaj Invest deb nomlanadi u tashkilot. Bizning ishimiz futbol o'ynash, mashg'ulotlar o'tkazish, futbolchilarni tarbiyalash. Bu savollarga aniq javob berishim qiyin. Yana qancha stadion qurish mumkin? Axir tayyor stadion bor-ku. Topib bo'lgan gaplari, pulni to'langlar, tamom. Bizga futbol o'ynashga beringlar. Bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Intervyu uchun rahmat. Siz va jamoangizga omad tilaymiz. Hokim bilan uchrashib gaplashib ko'rishingizni istardim. Bizga assotsiatsiya va professional futbol ligasi Farg'onada uchrashuvni tashkil qilib berishga va'da bergandi. Muammo mana shundan iborat. Balki tez orada muammo bizning aralashishimizsiz ham barham topar. Umid qilamiz. Rossiya Premier Ligasi sensatsion o'yin bilan boshlandi. Spartak hakam Vasiliy Kazartsevning xatosi tufayli ochko yo'qotgan o'yin haqida Rossiya futbol jamoatchiligi ko'p va xo'p gapirdi. Men nohaq belgilangan penalti va uning atrofidagi mashmashalarga atroflicha to'xtalmoqchi emasman. VAR tizimi deyarli mukammal ekani, lekin hakamlar xato qilishi mumkin ekani haqida eslatmoqchiman, xolos. Baribir inson omilini butunlay chetga surib qo'yib bo'lmas ekan. Xo'sh, yechim qanday? Avstraliya A-ligasi bir yaxshi innovatsiyaga qo'l urdi. Bu liga VAR tizimiga birinchilardan bo'lib o'tgan ligalardan biridir.
Endi ular futbol ommasiga ochiqlikning yangi darajasini namoyish etmoqchilar. Mahalliy amaldorlar VAR o'yinga aralashgan paytdagi varxonadagi hakamlar va maydondagi referi o'zaro suhbatini teletomoshabinlar to'g'ridan-to'g'ri efirda eshitishlari kerak degan fikrdalar. Hozircha buni to'laqonli amalga oshirish qiyinroq, biroq 2019-yilning 29-dekabrida bir marta bu ishni sinab ko'rishdi. Sidney va Melbourne City o'zaro o'yinida Sidney himoyachisi Ryan Grant Melbourne futbolchisiga nisbatan podkat ishlatib, qoida buzdi. Hakam unga sariq kartochka ko'rsatdi. Shunda video referilardan signal oldi va o'zi vaziyatni ko'rgan ekran tomon ketdi. Biroz kengashgach, sariq kartochkani qizil kartochkaga almashtirdi. O'yindan so'ng liga hakamlar suhbatining audio yozuvini internetga chiqardi. Aniqrog'i, o'sha vaziyat videosi ustiga suhbat yozuvini qo'ydi. Suhbatni tinglagan muxlislar qaror nima uchun o'zgartirilganligini tushunib oldilar va hech kimda ortiqcha savollar tug'ilmadi. Bu video 3 million marta ko'rildi va raqamlar hanuz ortib bormoqda. Foydalanuvchilarning aksari faqat yaxshi gaplar yozdilar va Angliya Premier Ligasi ham o'rnak olish kerakligini bayon qildilar. Masalan, Jake Buckley: "Bu bosh hakam va VAR referilar suhbati, hammasi oddiy va ajoyib. Qiziq, nega buni translyatsiya paytida yo'q, onlayn qilish mumkin emas?" Shon Kelly yozadi: "Mana VAR'dan qanday foydalanish kerak." Sky Sport: "Bu senga. Qarorlar qay tarzda qabul qilinayotganini bilishga ruxsat bering." Shunaqa gaplar. Bu boshlanishi. A Liga dar haqiqat bunday suhbatlar translyatsiya paytida onlayn berib borilishi borasida ishlayapti. Buning uchun futbol assotsiatsiyalari xalqaro kengashi IFAB ruxsati kerak. Biz IFAB bilan muzokaralar olib boryapmiz. Muxlislar barchasini efir orqali bilib borishadi. Fanatlar hakamlar qaroriga qo'shilmasligi mumkin, biroq u yoki bu qaror qay tarzda va nima uchun qabul qilinayotgani va bu qanday ishlashni bilishga haqqi bor, dedi A Liga rahbari Gret O'Rourk. Dekabr oyida Avstraliyada VAR ishi bo'yicha sammit bo'lib o'tdi. Unda murabbiylar bu g'oyani qo'llab-quvvatladilar. A Liga va IFAB o'rtasida muzokaralar hanuz davom etyapti. Ba'zi texnik tomonlarni hal qilish qolgan. Umuman olganda IFAB g'oyaga qarshi emas. O'zbekistonda ham VAR tizimini joriy qilishmoqchi. Balki bir yo'la biz ham ana shunday yo'lga o'tarmiz. Ha? Nima dedingiz, janob hakamlar? Julio Iglesiasni katta avlod vakillari bilsalar kerak. Dunyoga mashhur qo'shiqchi, chiroyli ovoz egasi. Lekin men hozir uning qo'shiqlari haqida gapirmoqchi emasman, balki unga bog'liq qiziq fakt bilan o'rtoqlashmoqchiman. Siz uning futbolchi bo'lganini, yana ham aniqrog'i professional darvozabon bo'lganini, Real Madrid darvozasini qo'riqlaganini bilarmidingiz? Yosh Julio sportni tanlaydi. Yaxshi pul topishni, sovrinlar yutishni, Madrid super klubida asosiy tarkibda o'ynashni istaydi. 16 yoshidan 20 yoshigacha Real yoshlar jamoasi darvozasini qo'riqlaydi va ko'plab sovrinlar yutadi. U 16 yoshida Qirollik klubi akademiyasida paydo bo'lgan. Bu Real Madridning samoga bo'y cho'zgan yillari edi. Jamoa qatorasiga 5 bor Yevropada tengsiz bo'lgan. Yoshlar jamoasida o'zini ko'rsata boshlagan Julioni kelajagi porloq ekanini aytishardi. Biroq 1963-yilning 22-sentyabrida u avtofalokatga uchraydi va qattiq jarohatlar olib, 2 yil to'shakka mixlanadi. Futbolni davom ettirish tugul qayta yura olishi, to'laqonli hayot kechira olishi so'roq ostida qoladi. Maydalanib ketgan chap oyog'ini qayta yig'ib chiqishadi. Lat yegan umurtqa pog'onasi unga harakat qilishga imkon bermaydi. Yuzining chap tomoni ham yaxshigina jarohatlangandi. Iglesias o'sha paytda musiqaga qiziqib qoladi. Barmoqlari butun bo'lgani uchun vrachlar unga gitara chalish mumkin ekanini aytishadi. Dastlab qo'rquv his qildim. Yashaymanmi, yo'qmi? Atrofimdagilarning munosabati va yuz ifodalaridan ahvolim juda yomon ekanini tushungandim. Keyinchalik yashab ketishimni tushundim. Hayotga qiziqishim qaytdi. Ko'nglim nimandir istardi. U musiqa ekan. She'r yozar, musiqa bastalar va shu bilan ovunardim, deydi Iglesias. U o'zining kumiri sifatida Lev Yashinni ko'rardi. 1989-yilda u Moskvaga gastrol safari bilan bordi va Yashin bilan uchrashishni istadi. Uning iltimosini bajo keltirishadi. U esa suhbat chog'ida o'zini tuta olmay, Yashinga mana bu tarzda ehtirom ko'rsatadi. Kim bilsin, o'sha mash'um avtofalokat bo'lmaganida Iglesias ham dunyoning eng zo'r darvozabonlari ro'yxatidan joy olarmidi. Hozir esa u bor yo'g'i qo'shiqchi.